jonimizni Alloh beradi, jonimizni Alloh oladi. Un bilan hech qanaqasiga to'sqinlik qila olmaysan unga. Lekin shu jonimni yo'qotishdan qo'rqaman. Sababi u o'limdan qo'rqish yoki hamma o'rganib olgan gap emas. Uni tegida juda ham chuqur narsalar bor-da. Farzandlaring, yaqinlaring, to'g'rimi, ota-onang. Sen yo'q bo'lganingdan keyin sen berayotgan e'tiborni, sen berayotgan mehrni hech kim bera olmaydi ularga. Men Allohga qasam ichdim. Haromdan uzoq bo'laman. Shunaqa bo'ldi-da. Shunaqa ahvolda bo'ldim. Shu jonim uzilib qoldi-da. Jonim uzilib qoldi-da. Уже рухим ўзимни кўриб турган эканда, мен тушунмаётган бўлганман-да. Аллоҳга айтганман-да, ҳар битта одамни Аллоҳ билан ўзим қасам бориб, жонимни қайтариб берган Аллоҳ, мен ҳозир олдинга қанақа бораман. Битта ҳам ҳалол қилган ишим йўқ. Деб хуллас кейин ўзим келаман. Келиб hamma narsani shu ko'zimni ochishim bilan to'xtataman absolyutno. Kimni ko'nglini og'ritgan, dilini og'ritgan bo'lsam, topolganimni topdim. Borib kechirim so'radim hammasidan. Internet orqali topdim. Yana kimlar esimga tushib qolsa, bugungi kunda ham hammasidan albatta uzr so'rayman. Kimni dilini og'ritgan bo'lsam.